Büyük İpek Yolu. Savdo ticaret işleri rivojini tilayotgan karvonboshining o'tkir nigohlari bor unda. İlim ma'rifat istab borayotgan ota-bobolarimizning muqaddas izlari mavjud. U yaqin sharq va Yevropa mamlakatlari xalqlarining nafaqat savdo aloqalarini, balki madaniy rishtalarni mustahkamlashga xizmat qilgan ulkan karvon yo'lidir. Qadimiy va hamisha navqiron Marg'ilon shahri ham ana shu yo'lning bir bo'lagida joylashgan. Xalqaro folklor musiqa festivalining aynan Marg'ilon shahrida o'tkazilishi va uning Buyuk Ipak yo'li deb nomlanishi sababi ham aslida shu. Buyuk Ipak yo'li bu asrlardan bir sado. Buyuk Ipak yo'li bu asrlardan bir sado. Marg'ilon qadimidir mayin ipakdek go'yo. Marg'ilon qadimidir mayin ipakdek go'yo. Uch kun davomida Marg'ilon shahridagi Erkin Vohidov nomidagi ijodkorlar bog'i xorijlik va mahalliy san'atkorlar, san'atsevarlar bilan gavjum bo'ldi. Bu yerda Qoraqalpog'iston Respublikasi, barcha viloyatlar va Toshkent shahridan, shuningdek Farg'ona viloyatining shahar va tumanlardan kelgan ijodiy jamoalar, hunarmandlar o'z ko'rgazmalari bilan festivalga o'zgacha shukuh, ko'tarinkilik bag'ishladilar. Биздин туугандар, сиздерди бүгүнкү эң сонун Маргылан шаарында өтүп жаткан дүйнөлүк бардык мамлекеттер катышкан фольклордук фестиваль менен жалпы негизи куттуктайбыз. Анан бүгүн биздин айдан маанайы сонун болуп, азыр ушул тапта өзүбүздүн чыгармаларыбызды аткарып, эргүү берип чыктык деп ойлойбуз. Ошондуктан ушул майрамда бардык келген көрөрмандарга, катышкан меймандарга, конокторго, алыстан келген бардык туугандарга жагымдуу маанай каалайбыз. Ал эми бул фестивалдын узун болсун өмүрү, ак жол каалайбыз. Asırlar silsilasidan o'tib kelayotgan xalq og'zaki ijodi, folklor namunalarida insoniylik, olijanoblik, mehr-muhabbat tarannum etiladi. Unda turli millat va elatlarning urf-odatlari, an'analari va qadriyatlari mujassam. Shu ma'noda festival doirasida tashkil etilgan ijodiy tanlovlar qiziqarli va hayajonli daqiqalarga boy bo'ldi. Qo'shiq orqali ma'naviy ruhiyati yana ham bir rivojlanib, yana ham bir go'zallashyapti. Va yana bir jihati mana shu musiqa festivalini xalqaro jihatdagi bo'lib o'tayotganini asosiy bir asosiy negizi desak ham bo'ladi. Mana shu millatlarni bir-biriga bo'lgan mehr-muhabbatini yana ham uyg'unlashtirib, yana ham bir yuqori cho'qqilarga olib chiqyapti. Thank you.
mana Marg'ilonda o'tayotgan mana shunday ajoyib bir tantanaga biz ham Qashqadaryo viloyati Qarshi tumanidan shunga qatnashyapmiz. Momogil ansamblida ansamblimiz. Mana Momogil ansamblining qatnashchisiman. Mana bu bundan biz juda minnatdormiz. Mana birinchi bizni lol qoldirgan narsa Marg'ilondagi muomila. Juda chiroyli ajoyib kutishlar, ajoyib muomalar bizni lol qoldirdi. Juda hurmat izzatlari yaxshi juda ham xursandmiz. Mana hozirgina sahnadan tushib keldik. Bilmadik endi Alloh qo'llay varsa endi bizni ham albatta birorta o'ringa ega bo'laylik deb kelganmiz endi. Mana endi bundan buyog'i eng katta yoshlarimiz 70 dan 80 ga yaqinlashgan kampirlar hozir bu yerda eng kattasi manman hozir. Shu yerda mana 70 ga yaqinlashib qoldik endi biz ham. Xudoga shukr mana bu yerda ajoyib-ajoyib qo'shiqlar ijro etib tushdik. Hozir ham mana biz ozginagina xirgoy qilib bermoqchimiz mana. Bizning bog'da uchkakligi olmani bir yigitdagina yo'qlari popayligi jiydani bir yigitdagina bizni yorni so'rasangiz olmani bir yigitdagina tili shirin qarshiligi jiydani bir yigitdagina olmani bir yigitdagina jiydani bir yigitdagina olmani bir yigitdagina jiydani bir yigitdagina ha usmani o'zib qo'ydim olmani bir yigitdagina to'lsa qo'yaman deb jiydani bir yigitdagina voy rasmingizni so'radim olmani bir yigitdagina sog'insam ko'raman deb jiydani bir yigitdagina olmani bir yigitdagina jiydani bir yigitdagina olmani bir yigitdagina jiydani bir yigitdagina qosh ostida ko'zingiz olmani bir yigitdagina oshiq bo'lgan o'zingiz jiydani bir yigitdagina oshiqlikka chidolmay olmani bir yigitdagina qochib ketgan o'zingiz jiydani bir yigitdagina olmani bir yigitdagina jiydani bir yigitdagina olmani bir yigitdagina jiydani bir yigitdagina anjumandan juda katta-katta taassurotlar oldik. Bir qancha yana narsalarni o'rganishga harakat qildik. Agar bizdan ham kimdir ozgina bir narsa olishgan bo'lsa, biz o'zimizni baxtiyor deb hisoblaymiz. Welcome to Marg'ilon. Buyuk ipak yo'li bu asrlardan bir sado. Buyuk ipak yo'li bu asrlardan bir sado. Marg'ilon qadimidir mayin ipakdek go'yo. Marg'ilon qadimidir mayin ipakdek go'yo. Vohalik azizlarim, vodiyga xush kelibsiz. Vohalik azizlarim, vodiyga xush kelibsiz. Bizlarga siz ajoyib dastur olib kelibsiz. Bizlarga siz ajoyib dastur olib kelibsiz. Buyuk ipak yo'li bu, buyuk ellar karvoni. Buyuk ipak yo'li bu, buyuk ellar karvoni. Do'stlikka chorlagaydir har bir kuni har oni. Do'stlikka chorlagaydir har bir kuni har oni. Har bir kuni har oni. Kayfiyatimiz juda ham zo'r albatta bugun 3-chi kun festival bo'lyapti albatta. Juda ham ajoyib bo'lyapti. Hammamizning kayfiyatimiz juda ham yaxshi va Namangan viloyatining shonini himoya qilish uchun butun jamoamiz bilan tashrif buyurganmiz albatta. Har bitta ansambl, har bitta jamoaga shunaqa ham bir e'tibor berilyaptiki, hamma sharoit zo'r. Sirdaryo viloyati Guliston tumanidan dehqon bolalar folklor jamoasi tashrif buyurdik. Biz Buyuk Ipak yo'li xalqaro musiqa festivaliga qatnashayotganimizdan juda xursandmiz. Bundan mamnunmiz. Bunday festivallarda yana ko'plab qatnashishni juda xohlaymiz. Bunaqa festival yoshlarga nima beradi? Bunaqa festival yoshlarga milliy qadriyatlarimizni anglashda, ularni ruhan milliylikka chorlashga hamda milliyligimizni yo'qotmaslikka yordam beradi. Hey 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 aha hey aha hey uzoq yillardan beri ke unutilayotgan bizni momolarimiz, bobolarimiz, ota-bobolarimizdan unutilib ketayotgan meros qo'shiqchalarimiz, folklor ashullar qo'shiqlarimizni hozir qayta mana bugun qayta tiklayotgandek bo'ldi. Mana ko'p bizga yangiliklar, xursandchiliklar yetkazib kelyapti. Mana ota-bobolarimizning ruhi qo'llagani shundaki, yangi narsalarni o'rgandik biz bu yerda. Mana Qashqadaryo, Surxondaryo, Xorazmlardan folklor umuman aytilmagan qo'shiqlarni eshitdik. Ashullar, raqslar. Men bundan juda xursandman. Mana
nimasam bo'ladi? Tariximizdagi unutilayotgan merosimiz qayta tiklansam bo'laveradi. Tashkil qilgan bizni biz onalarni shunaqangi chiroyli zamonlarda yashatib shunday chiroyli kunlarni ko'rsatgan prezidentimizga yurtboshimizga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mana Farg'ona viloyatidan ishtirok etgan 19 ta shahar tumanlardagi faol jamoalarni bugun Farg'ona viloyat hokimligi tomonidan taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. G'olib jamoalar qatorida Quva tumani jamoasi ham bor. Ular bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Avvalambor bugungi mukofot muborak bo'lsin. Bugungi festivalda jamoa ham yana bir sinovdan o'tdi, to'g'ri emasmi? Albatta, bugungi bayramda hammamiz bir ishtirok etib mana shu xalqimizga, yelimizga, yurtimizga xizmat qilib boryapmiz. Xudo xolasa bundan ham bir joshqinli yana xizmat qilib boramiz, yana yaxshiroq o'rinlar olishga. Festival qanday bir o'zingizga bir taassurotlar qoldirdi? Men albatta juda ham xursandman mana shunaqa festivallarda qatnashganimdan. Ona yurtimga xizmat qilsa hech qachon tolmayman. Ijodda yana ham yangiliklarni ko'proq qilib, kengaytirib boshqa harakat qilamiz. Siz bilan tanishib olamiz. Qurbonali Jo'rayev mana shu jamoaning ishtirokchisi. 3 kundan beri azizlar Marg'ilon dunyo nigohida. Folklor jamoalarini mana ko'rik tanlovi bo'ldi kecha. Biz ham mana shu jamoamiz bilan qo'limizdan kelgancha xizmat qildik. Bundan faxrlanamiz. Farg'onaning bog'lari sarxil mevalarga boy. Farg'onaning bog'lari sarxil mevalarga boy. Quvamizning anori yurtimga berar chiroy. Quvamning anorlari yurtimga berar chiroy. Farg'onaga bir keling, bog'larin sayr qiling. Farg'onaga bir keling, bog'larin sayr qiling. Uzum anjir anoridan mehmon bo'lib yeb ko'ring. Uzum anjir anoridan mehmon bo'lib yeb ko'ring. Festivalning yakuniy bosqichida dastavval viloyat hokimligi sovrini uchun o'tkazilgan bahslarda g'oliblikni qo'lga kiritgan folklor etnografik jamoalar pul mukofotlari, esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Unda birinchi o'ringa Marg'ilon shahrining shukrona folklor etnografik ijodiy guruhi munosib deb topildi. Birinchi o'rinda oliy o'rinda qo'lga kiritgan uchun jamoamizga rahmat. Ustozimiz mana Murodjon Sultonov bu shukrona ansamblimizni fidoyilarchi bo'ldi, mana mehnat qildilar. Qishdan beri qishdimadi, yozmadi. Shu barcha shu ustozlarimiz qatori shu qo'lga kiritdik. Avvalambor prezidentimizga rahmat. Shuncha dutorim dim etadi, Marg'ilonga yetadi. Dutorim dim etadi, Marg'ilonga yetadi. Marg'ilonning qizlari qizil olma ekadi.
Marg'ilonni qizlari qizil olma ekadi. Olmazor bog'i bilan, dunyolar dog'i bilan, olmazor bog'i bilan, dunyolar dog'i bilan, shu güzel kuydiradi yub nozi firog'i bilan, shu güzel kuydiradi yub nozi firog'i bilan, dutorim dim etadi, Marg'ilonga yetadi, dutorim dim etadi, Marg'ilonga yetadi. Marg'ilonni qizlari qizil olma ekadi. Marg'ilonni qizlari qizil olma ekadi. Shuningdek tanlovning boshqa g'olib va sovrindorlari ham tantanali tarzda taqdirlandilar. Qirg'izistondan O'sh oblusidan, Jallobod oblusidan jana Botken oblusidan rasmiy delegatsiya jana folklorlik toptor menen keldik. Bul Ulug' Jibek yo'li atto el aralik festival Marg'ilon shahrida abdan jo'g'orqi dengelde dayardaganini biz boshidan ko'rib atdik. Bizning toptordagi ushuga salim qo'shildi deb abdan yaxshi programmani dayarlab kelib qatnashishdi. Etta bilan turaman, xolinashda. O'ng qo'limda igna yo'q, tizzamda kashta. Tizamda kashta aytib boring o'sha bu qalam qoshga yo qalam qoshga boraveradi kelaveradi va'dasi boshqa va'dasi boshqa tap bara bara bara. Welcome to Margilan. Albatta, mamlakatimizda nomoddiy madaniy merosni asrab-avaylash, jumladan folklor san'atini rivojlantirish va keng targ'ib qilish alohida e'tiborda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining Buyuk Ipak yo'li xalqaro folklor musiqa festivalini tashkil etish va o'tkazish to'g'risidagi qarori bu boradagi ishlarga yangicha ma'no-mazmun bag'ishladi. Festivalning yopilish marosimi tantanalarida so'z olgan Oliy Majlis Senati a'zosi, viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev ko'kna Marg'ilon zamini mezbonlik qilgan va ilk marotaba o'tkazilgan xalqaro miqyosdagi ushbu san'at bayrami o'zaro aloqalarni mustahkamlovchi, xalq og'zaki ijodi namunalarini ulug'lovchi do'stlik, hamkorlik, hamjihatlik ramziga aylanganligini ta'kidladi. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi vakillariga folklor san'ati yo'nalishida ilmiy izlanish va tadqiqotlar olib borayotgan olim va mutaxassislarga, shuningdek 20 ga yaqin xorijiy mamlakatlardan tashrif buyurgan mehmonlarga o'z minnatdorchiligini bildirdi va Marg'ilon diyori hamisha bunday bayramlarni o'tkazishga tayyor ekanligini alohida e'tirof etdi. Festivalning hayajonli daqiqalari yetib keldi. Tanlov ishtirokchisi bo'lgan folklor jamoalarini taqdirlash marosimi boshlandi. Dastlab turli nominatsiyalar sovrindorlari sahna markaziga taklif etildilar. Surxondaryo viloyatining Boysun xalq ansambli festivalning eng yosh ishtirokchisi nominatsiyasi g'olibi deb topilgan bo'lsa, festivalning eng yoshi ulug' ishtirokchisi nominatsiyasiga turkiyalik mehmon Bunyamin Aksungur munosib ko'rildi. Diplom, qimmat baho sovg'a va albatta $500 sertifikat bilan taqdirlanayotasizlar. Olqishlar. An'analarga sodiq ijro nominatsiyasi Tojikistonning Bibixo jamoasiga nasib etdi. Turkmaniston musiqa jamoasi esa qadriyatlar davomchisi nominatsiyasini qo'lga kiritdi. Qozog'istonning Astar, Xorazm viloyatining Sarapayon, Qoraqalpog'iston Respublikasining Suserper, Jizzax viloyatining Bag'don gullari, shuningdek Eron va Rossiya davlatlaridan kelgan ishtirokchilar ham turli nominatsiyalar bo'yicha taqdirlandilar. Shu bilan birga O'zbekiston 24 telekanali ijodkorlari festivalining eng yaxshi targ'ibotchisi nominatsiyasi sohibi deb e'tirof etildi. Har bir nominatsiya g'oliblariga $500 miqdoridagi sertifikatlar va qimmatbaho esdalik sovg'alari taqdim etildi. Ushbu festivalga bizni taklif etganlardan juda ham mamnunman. Bu yerga kelib, O'zbekiston xalqi yuqori madaniyatga ega ekanligining guvohi bo'lmoqdaman. O'zbekistonliklarning mehmondo'stligi, jozibador raqslari, yoqimli navolari meni chindan ham maftun etdi. Biz ansambl jamoamiz bilan ko'plab mamlakatlarda bo'lganmiz, biroq bunday saviyada o'tkazilgan festivalni kuzatmagan edik. Turfa xil xalq og'zaki ijodi bizda katta qiziqish uyg'otmoqda.
Tanlovning 3-chi o'rin g'oliblari deya topilgan Rossiya Federatsiyasining Invojo folklor guruhi, Afg'onistonning Yasaman Group Musician, Koreya Respublikasining Yemuri Dance Company musiqa va raqs jamoalariga 1.5 ming AQSh dollari miqdoridagi sertifikatlar va qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Pul sertifikati. Buyuk Ipak yo'li xalqaro folklor musiqa festivali bizda katta taassurotlar qoldirmoqda. Bu yerda o'z madaniyatimizni namoyish etishdan mamnunmiz. Kelgusida biz ham mana shunday festivallarni yurtimizda o'tkazishni niyat qildik. Chunki bunday tadbirlar xalqlar o'rtasidagi do'stlikni yanada mustahkamlaydi. Folklor bu xalqning ijod mahsuli. U insoniyatning nodir turdonasi. Shu bois u barcha xalqlar uchun hamisha qadrli. 2.5 ming AQSh dollari miqdoridagi pul mukofotlar va qimmatbaho sovg'alar 2-chi o'rin sohiblari bo'lgan Yaponiyaning CSPCS Japan musiqiy jamoasiga hamda Mo'g'ulistonlik Prefku Temujinga tuhfa etildi. Ayni paytda xuddi shunday mukofotlarga Marg'ilon shahrining Chodir jamol folklor etnografik xalq ansambli sazovor bo'ldi. Chodir jamol folklor Esmo Group. Let's have a big round of applause. Asrlar davomida avlodlardan avlodlarga o'tib kelayotgan Yaponiya madaniyatini O'zbekiston diyorida namoyish etish biz uchun katta baxt. Shuni ta'kidlash kerakki, yurtingiz madaniyati juda yuqori ekan. 3 kun davomida festivalning barcha tadbirlarida qatnashdik. Madaniy boyliklaringizni, san'atingizni ta'riflashga til ojiz. Biz faqat hayratdamiz. Qo'shni Qirg'iziston Respublikasidan kelgan Ibarat musiqa jamoasi Buyuk Ipak yo'li xalqaro folklor musiqa festivali tanlovining mutlaq g'olibligiga erishdilar. Ularga 3.5 ming AQSh dollari miqdoridagi pul mukofoti hamda qimmatbaho esdalik sovg'alari O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vaziri Baxtiyor Sayfullayev tomonidan topshirildi. Margilanda o'tgan konkursda 1-chi o'rinda olib o'tiramiz. Абдан қубанып отабыз, толқынданып отабыз. Шынын айтсақ, біз күткен емес, бұндай байгені аламыз деп, тағы да болса, Қырғызстанның мәдениетін танытып жүруге әрдайым қуаныштамыз. Мындай ел аралық фестивальда конкурста ұтылу бұл біз үшін өте чоң сыйлық. Қырғызстанға осындай белектер менен қайтып баратқанымызды абдан қуаныштамыз. Taqdirlash marosimi yakunlangach, respublikamizda faoliyat olib borayotgan san'atkorlar va folklor etnografik jamoalar ishtirokidagi konsert dasturi tomoshabinlar e'tiboriga namoyish etildi. Farg'ona marvaridi bo'lmish Marg'ilon mahalliy va xorijlik mehmonlar tashrifidan yana bir karra yoshardi. Alloma va darg'alarni ulg'aytirgan zamin xalq og'zaki ijodi namunalarini tarannum etuvchi folklor bayramini ko'tarinki ruhda nishonladi. Qadim va navqiron shahar sifatida festival ishtirokchilari va mehmonlarga o'z mehmonnavozlik, san'atsevarlik salohiyati imkoniyatlarini to'liq namoyon etdi. Yakuniy bosqichi har 2 yilda Marg'ilon shahrida o'tkazilishi belgilangan xalqaro miqyosdagi mazkur nufuzli festival kelgusida ham xalqlar o'rtasidagi o'zaro do'stlik rishtalarini yanada mustahkam qaror topishida muhim ko'prik vazifasini bajarishi shubhasiz. Marg'ilonda san'at bayrami mana shunday ko'tarinki kayfiyatda nihoyasiga yetdi. Eng muhimi do'stlik, hamjihatlik, aql inoqlik rishtalarini mustahkamladi. Madaniyatlarni bir-biriga yanada bog'ladi. Xalqimizda, ayniqsa yoshlarda ko'p namuna